Jahonning ko'plab mamlakatlarida koronavirusga qarshi emlash ishlari boshlanganligi to'g'risida ommaviy axborot vositalari orqali xabardorsiz. O'zbekistonda ham vaksinatsiya ishlari qachondan boshlanadi? Jumladan Samarqandda birinchi bo'lib kimlar emlanadi? Umuman vaksinatsiya ishlari pullikmi, bepulmi? Koronavirusga qarshi bolalar ham emlanadimi? Biz ko'pchilikni qiziqtirayotgan shu kabi savollarga javob olish maqsadida Samarqand viloyat sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi boshqarmasiga keldik. Biz bu haqda boshqarmaning vaksinalar va immunoprofilaktikalar bo'limi mudiri Shoira Xalilova bilan suhbat olib boramiz. Shoira opa, aytingchi, O'zbekistonda emlash ishlari qachon boshlanadi va bu vaksinalar qayerda ishlab chiqarilgan, sinovdan o'tkazilganmi? O'zbekiston sanitariya epidemiologiya asoyishtalik xizmati rahbarlari chet elda ishlab chiqarilgan vaksinalardan Rossiya Federatsiyasining Sputnik V vaksinasi hamda Xitoyning bir kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan vaksinani 3-chi bosqich klinik sinovlarini respublikada o'tkazilmoqda. Shu klinik sinovlarda Xitoydan kelgan 8 nafar mutaxassis ishtirok etmoqda va bu tadbirda tibbiy ko'rikdan o'tgan sog'lom 17800 nafar aholi ishtirok etyapti. Birinchi navbatda emlash uchun bizlar aytdik, 50% aholini koronavirus vaksinasi bilan emlashga qamrab olishimiz kerak. Bu qamrash uchun, demak, birinchi navbatda biz tibbiyot xodimlari va xavf guruhiga mansub bo'lgan aholini olyapmiz. Vaksinatsiya jarayonida reaksiya berishi mumkin. Mana shu kabi holatlarni oldini olish uchun biror bir chora-tadbirlar ham ko'rilganmi? Endi koronavirus vaksinasi haqiqatdan ham yangi vaksina. Bu vaksina aholiga qanday ta'sir etadi? Bu vaksinadan keyin nojo'ya reaksiya va asoratlar bo'ladimi degan savol ko'pchilikni qiziqtiradi. Shuning uchun ham bugungi kunda barcha tuman tibbiyot birlashmasi, shahar tibbiyot birlashmalari qoshida emlash brigadalari tashkil etildi va barcha emlash xonalari mana shunday holatlar bo'ladigan bo'lsa, zarur anafilaktik shokni oldini olish uchun zarur bo'lgan birinchi tibbiy yordam dori vositalari va tibbiy jihozlar bilan ta'minlandi. Bolalar ham emlanadimi? Yo'q, koronavirus vaksinasini ishlab chiqarayotgan masalan Pfizer kompaniyasining ma'lumotlariga ko'ra, emlash jarayoni 16 yoshdan katta kishilarga tavsiya etilyapti. Emlash jarayonlari pullikmi yoki bepul? Albatta, bu savol ko'pchilikni qiziqtiradi. Bugungi kunda shuni to'liq ishonch bilan aytishim mumkin, emlash jarayoni pulsiz asosda amalga oshiriladi. Bugungi kunda olinadigan vaksinamizni sifatli aholiga yetkazib berish uchun UNICEF tashkiloti tomonidan sanitariya epidemiologiya asoyishtalik va jamoat salomatligi boshqarmasi vaksina saqlash omborxonasida -70 gradusda saqlanadigan sovutgich uskunalarni o'rnatish borasida ham ish olib borilmoqda. Bugungi kunda olinadigan vaksinalar hammasi 3-chi bosqich sinovdan o'tgan bo'lishi kerak, sertifikatlangan bo'lishi kerak. Shundan keyingina UNICEF tashkilotidan ham qo'shilgan holatda olingan ishonchli vaksinagina aholiga olib borilib yetkaziladi. Mazmunli suhbatingiz uchun katta rahmat. Salomat bo'ling.